Bu narxda bugunni o'zida baraka bo'lib ketsa kerak. Bu kvartiramiz, o'rtoqlar, super narxda 54 kvadrat metrli, o'zini shaxsiy terrasasiga ega bo'lgan kvartiramiz sotuvga chiqdi. Nest One'dan uzoq paytdan beri qidirib yurgan, sal yumshoqroq narx bo'lsa olardim degan tanishinglarga jo'natib qo'yinglar. Kvartirani man ko'rsatib ketaman. To'rtinchi etaji eng katta afzalliklaridan biri podyezdni ikkita tarafidan shu Nest One A blokka terrasasiga доступ bor. Ko'rishinglar mumkin, bu yoqda o'tiradigan joylar qilib qo'yishgan жилец lar. Humo Arena, Islom Karimov ko'chasi. Baho beringlar. Вид i просто dahshat. Kvartiramizga kiraverishimiz, bismillah. Eslatib o'taman, kadastr bo'yicha 54 kvadrat metr, коробка holatida. Bu yog'iga санузел qilinadi. Kvartira ikkinchi qismiga living zona, zal qilasizlar, TV. Uchinchi qismiga передвижной eshik qilib turib, спальня qilsanglar bo'ladi. Shunaqa планировка dagi uyimiz. Eslatib o'taman, undan tashqari 12 kvadrat metrga yaqin o'zini mana shunaqa terrasasi ham bor. Kvartirani xarid qilsanglar, bu ham sizlarga tegishli bo'ladi. Bu yerga gazonlar solib qo'yib, choy poy ichib o'tirsanglar bo'ladi. Mana shu go'zal manzarani tomosha qilib. Вид imizni Humo Arena, Islom Karimov ko'chasiga. Чёткий вид i ham. Xo'p, bunga o'xshash kvartiralarimiz hozir 160 ming, 170 ming sotilyapti. Bu kvartiramizni срочный ga 140 ming qo'yib beryapmiz, egalariga pul zarur bo'lgani uchun. Ma'qul kelayotgan bo'lsa kvartiramizni pastdagi raqamliga qo'ng'iroq qilsanglar, o'zimiz chiroyli qilib hal qilib beramiz.